Yigit hozir menga ikki martalab qaradi. Yo'q, man Qaradingmi? Qaradi. Qaradingmi? Zrena, O, qaramadim, Ey, aldama, ko'zing qo'li qo'lima, aldama. Qiz bola bilan нормальный gaplash. O, al qo'lingni, al, al. Kimsan o'zi? Oy. Sim qani? Ey. Hey! Ha. Ana boringlar, uringlar. Bir kuchga hammamiz borib uraylik. Iltimos. Ey, o'l, yer. Bir, to'xta, uchga sanamadi-ku. Bir. Разминка. Hey, ur. Ur, ur. Ur. Man qiz bola urmayman. Men uraman. Miya zarbasi. Endi kalla ishlab ketadi. San ham nimadir qil. Hop. Nega? Nima bu? Qiz bolani sumkasida hamma narsa bo'ladi. 5 kilolik gantel tushib ketsa ham hayron qolmasdim. Ke. Mana muring, mana muring. Ha, ke bacham, tez. Ko'tar. Tez, to'xta. Basharam biz tashladimmi? Tizzasiga ham tegmadi. Evet. Bora qol, qizing urishyapti. Sana bor. Sani qizingni birinchi urishyapti. Ber, qochi. Jonim. E? Butun o'qidik, uchini qarani uni. Cho'chib tashlasa kerak. Yo, kalta yeb qaytib keladi. Yo'q, Hey! Yo, senlar emas, o, sen. Yo, hozir kalta edi bu. Salbiy aka, ko'zim yo'qolib. Nima bo'ldi? Ko'ziga qo'lim tiqa olmadim. Tiqasizmi? Tiqaman. Ketdi qayonda? Fireball.